ko'p xonadonda kitob yo'q. Men eshitib yuraman, surishtirib, nima bo'lyapti deb qo'y. Bizlar xonadonimizda juda ko'p kitob bo'lardi. Erkin Bozorov o'zlari kechagida aytdilar. Uyimizda eslayman, mana uyimizda ko'p kitob bo'lardi, ozgina yirtardim. Uyimizda portret bo'lardi. Keyin asta qiziqib kirib qoldim. Endi tasavvur qiling, xonadonimizda kitob yo'qdi. Mayli bolalarimiz yersin, ustilariga chizsin. Ko'p odamlarni eshitganman, uyimizda ko'p kitob turaverardi. Keyin bittasini olib sekin qiziqib o'qib ko'rdim, boshqalar o'qib ko'rdim. 10 ta kitob o'qib chiqsin. Jahon adabiyotlarini zo'rlarini o'qib chiqsin. Yoshlarga birinchi qiziq kitoblar berishimiz kerak. Masalan, Robinzon Kruzo, Приключения Марка Твена. Juda kuchli kitoblar. Ular bolalarni juda qiziqib o'qib turaveradi. Masalan, Sariq Temni minib, bolalarga qiziqroq kitoblar. Keyin yana eshitib olinglar. Agar o'zingizlar kitob o'qimasanglar, bolalarni otib tashlasanglar o'qing. Yevreylarda shunaqa qilar ekan-da, bolasini oldida ishdan charchab keldi, o'qigiz kelmayapti, o'qib bo'lgan. O'qimasa ham varolab o'tirar ekan. Siz qayerdan biladi o'qiyaptimi yo'q. Sizni ko'z-ko'yingiz bo'ladi. Siz telefon o'ynayapsiz, telefon o'ynaydi. Agar o'zingizlar kitob o'qimasanglar, bolalarni otib tashlasanglar o'qing.